Assalomu alaykum, jigarlar. Ko'ryapsizlarmi? Shaurma, gamburger, samburger, sushi, mushini eng arzoni, eng zo'ri Onadirda. Jigarlarim, доставка larimiz bo'lsa бесплатный. Onadirga ham, shaharga ham, Yevropaga ham. Onadirda yo'l ochiq bo'lsa ham, yopiq bo'lsa ham ishlayveramiz. Zo'r xabarni zo'ri, akalar. Uchta gamburger olganga bitta gamburger. Uchta shaurma olganga bitta shaurma qo'shimcha, uchta sushi olganga yana bitta sushi bekorga. Pitsa olganga uchta. Bu ham bittasi bekorga, jigarlar. Tezda shoshilib, mana shu Onadirga kelib turib, shuni 5 kapaga kelsanglar, jigarim, Tokioda turibdi mana. Hamma yerda Tokio bo'lsa ham, bizni Tokioda tok bor, jigarlar. Adreslarimizni aytdim. Onadir bu yer, Onadir. Kelaverasizlar. Aytganimdek, uchtaga bitta подарка, любой narsa подарка, любой narsa. Доставка qilish uchun telefon nomerlarimizni yozib olinglar. Mana 0554 bilan 41 30 30. Qaytaraman, 0554 bilan 41 30 30. Любой yerga доставка miz bor. Marsga ham hattoki.